Barcha obunachilarga salom qolganingiz mening ismim Derpin va biz kompotni qidirishda davom etamiz do'stlar. Video avvalda eslatib o'tamanki, agar tezroq like qilsak, keyingi video yana ham tezroq chiqadi. Shuning uchun ham bo'la qolinglar, like bosinglar. Bundan tashqari bugun do'stim menikiga keladi, ya'ni shu yoqqa qishloqqa yordam berishga bizga nima desam ekan, kompotni qidiruviga qanchalik ko'p bo'lsak, qidiruvda shunchalik yaxshi bo'ladi va u kelib qolgan bo'lishi kerak, chunki u mana kelibdi. Salom. Salom Derp, yaxshimisan? Ha, Michael, o'zi ancha-muncha seni kutib qolgandim. Mana nihoyat yetib keldim. Yo'llar o'nqir-junqir ekan, tushib chiqib kelaverdim. Ajoyib. Xolos do'stlar, tanishinglar, bu Michael va bizga qidiruvda yordam beradi. Ha, salom. Xo'sh, hozir senga birinchi navbatda kelib qolgan kompotni uyini ko'rsataman. Davay, bo'la qol. Xullas, u ancha-muncha avval yo'qolib qoldi va menga qo'ng'iroq qilishdi. Men esa hozir aytgancha eshik qulf ochish uchun esa kalt kerak. Hozir Jitsildan olib kelamiz. Mayli. O'shandan beri uni qidirib yuribmiz. Hozir uyni ochsa senga ko'rsataman nimalarni topishga muvaffaq bo'lganmiz. Xo'sh, mir uyida yaxshi. Kela qol. Ha, boryapman. Xo'sh, mana shu yerda yashashi kerak agar adashmasam. Xo'sh. Ha, mana shu yerda Jitil kirishga mumkinmi? Ha, kiraveringlar. Yo'q, nima bo'ldi? Hali uxlayotibsanmi? Yo'q, bugun mazam yo'q biroz. Shunaqami? Tushunarli. Bu do'stim Michael, tanish. Michael, hozir o'rnimdan tura olmayman. Hech qisi yo'q, Jitil, yotaver, dam ol. Katta rahmat. Xullas, Jitil, sendan kalt so'ramoqchi edik kompotni mumkinmi? Ha, shu yerda stol ustida turibdi. Ajoyib, afsuski biz bilan bora olmaysan. Biz qidiruvni o'zimiz davom ettiramiz unda. Merni kuzatasizlarmi? Ha, shunday qilamiz. Faqat unga hammasini aytib beray. Okey, bo'pti, omad. Xullas, hozir borganimizda ko'rsataman. U yerda deraza singan. Singan bo'lsa-chi? Va u yerda juda ham ko'p qon bor. Ya'ni sindirgan vaqti odam, ya'ni o'sha ishni qilgan kishi qo'lini kesib olgan bo'lishi mumkin. Va o'sha qo'lini kesib olgan odam bilasanmi kim? Kim? Bizning mer. Ko'ryapman, juda ham ko'p qon. Juda ham chuqur yara bo'lgan. Qayerdan bilinglar mer ekanini? Chunki qishloqda undan boshqa hech kimni qo'li bunchalik yaralanmagan. Kecha ko'rib qoldik. Yur, senga orqa tarafdan ko'rsataman. Xo'p. Qayerda? Kel, bu yerdaman. Qanasan? Mana. Yaxshi. Hozir. Mana ko'rdingmi qanchalik ko'p qon oqqanini? Jennerson. O'zi qo'lini kesib oldimi yoki boshqa biror yerini? Menimcha qo'lini, axir boshqa narsa tiqmasa kerak-ku bu teshikka. Bilmadim. Sen nima qilgan bo'larding? Men har xil teshiklarga hech qayrini suqmayman. Bu ham yaxshi. Yura qol. Hozir senga merni ko'rsataman. Uni qo'li juda ham chuqur kesilgan. Yaxshi ham qo'li. Salom janob mer. Hozir mana buni yasab olay. Bo'ldi. Salom. Salom janob mer, tanishing, bu mening do'stim Michael. Bu biz bilan yashaydi. Ajoyib. Ko'rdingmi qo'lini? Ha, ko'rdim. Bo'pti, unda ketdik biz. Hop. Jennerson, rostdan u bo'lishi mumkin, to'g'ri. Boshqalarni tekshirmadinglarmi? Tekshirdik, har bitta Jitilni ko'rib chiqdik. Ularning hech qaysi yaralanmagan, faqatgina ana shu. Tushunarli. Va bilasanmi, mana bu yerda ham sirli yo'l topdik. Hozir senga ko'rsataman. Mana buni olib tashlash kerak. Hozir yaxshi. Jennerson, menda kerka yo'q edi. Senda kerka yo'qmi? Mana buni buzib tashla. Hozir bo'lish kerak. Mana. Yaxshi. Xo'sh, tushchi. Hop. Bu qanaqadir hujrami? Shunaqa bo'lsa kerak, yer to'la. Ajoyib, kitobxonlik qilganmi kimdir bu yoqqa tushib? Nima kitoblar bor ekan? Xo'sh, fizika. Shunisiga hayronman. Yerto'laga tushib olib fizikadan dars o'tgan. Balki shundaydir. Va kravatni ham ol, Jennerson, senga o'tib ketdi. Ha, menda kravat. Tepaga qo'yib olasan. Okey, bo'ldi, kitoblarni joyiga qo'yay. Endi nima qilamiz? Bilmasam, qayerdan qidiramiz? Shunga hayronman. Bilasanmi, lekin birinchi navbatda merni tekshirishimiz kerak, chunki u nima qilayotganini bilishimiz kerak. Chunki bilasanmi, kechalari u qayerlargadir ketib qolyapti. Qayerlarga ketyapti? Chunki deraza singan kuni ham Jitil ko'rgan ekan, chiqib ketgan. Undan keyin yana kecha ham chiqib yurgan edi. Bugun esa biror nima qilib xolos ko'rishimiz kerak. Va nima taklif qilasan? Bilmasam, menda hech qanaqangi reja yo'q. O'ylab ko'rish kerak lekin. Mana bu meni uyim. Anarog'i meniki emas. Bu yerda ijaraga turibman. Ammo mendan pul olishmayapti. Bepulga turibman. Yo'q, o'zi mer taklif qildi yashashni. Ajoyib. Xo'sh, biror bir rejang bormi? Nima desam ekan? O'ylab ko'rish kerak. Agar mer kechalari chiqib ketayotgan bo'lsa, uni kuzatishimiz kerak. To'g'ri, lekin u har doim chiqib qishloqni aylanib yuradi va bizni ko'rib qolsa, aniq o'sha istagan joyga bormaydi. Bu ham to'g'ri.
Demak, sizlar meni kuzatyapsizlar, ha? Albatta, birinchi kundan beri. Shoshma. O'ylash kerak. Balki uni kamera bilan kuzatarmiz. O, senda kamera bormidi? Albatta, ol. Yaxshi. Unda uni o'yinni yoniga qo'yib qo'yishimiz mumkin. Faqat asosiysi hozir boramiz va qo'yib qo'yamiz. Sen esa chalg'itib turasan, bo'ladimi? Faqat ehtiyot bo'lishimiz kerak. Albatta, sezib qolsa yomon bo'ladi. Bo'la qol. Eshikni yop, eshikni. Hozir. Bu do'stlar, ishlarimiz o'ngidan keldiganga o'xshaydi. Balki Merder Rossini bunda qo'li bordir. Va uni narsalarini ham tekshirib ko'rishimiz kerak. Ha, to'g'ri aytasan. Undan avval kela qol ovqat olib olamiz va mana bu mototsiklni ham yashirib qo'yishimiz kerak. Xo'sh. Assalomu alaykum janob Jetel. Va alaykum, kelinglar, nima olasizlar? Biz do'stim bilan yegulik olmoqchi edik. Albatta, istaganingizni olinglar. Men mana bundan olaman. Men esa mana shu no'xatlarni ola qolaman. Faqat pastroqdagini olaman. Oppa. Bo'ldi. Xo'sh, oldingmi? Ha, oldim. Hozir senga pul beraman. Men esa unga. Okey. Hozir mana 1000 taliklar bo'ladi senga. 1000 so'mdan okajonlar, Ha, shunday. Faqat bu yerda 64 ta birdaniga. Hozir mana. Endi raqs tushib ber. Yo'q. Janob Jetel raqs tushib bermish. Qancha bo'ladi? Xo'sh, shokolad va qo'lingizdagilar bilan birgalikda 14000 bo'ladi. 14000 yaxshi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 va mana 14. Bo'ldi, hammasi joyida, ketishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha. Katta rahmat. Yana kelib turamiz. Albatta. Xo'sh, endi esa merni yoniga boramiz. Sen chalg'itib turasan, men esa kamerani qo'yaman. Bo'ldi, tushunarli. Kamera senda. Kamera menda. Yaxshi. Nima deb chalg'itay? Farqi yo'q. Istaganingcha gapirishing mumkin. Mayli. Xo'sh. Uyda o'tiribdi. Yaxshi. Hozir sen kirasan, men esa birdaniga qo'yib qo'yaman kamerani. Okey. Bo'la qol. Undan shokolad haqida so'rayman. Okey. Bo'ldi do'stlar, kirib ketdi. Yaxshi, endi kamerani qo'yishimiz kerak. Hozir do'stlar. Oppa. Bo'ldi. Boshqa qayerga qo'yishni ham bilmadim. Yaxshi. Michael, bu yoqqa qarab yubor. Xo'p, hozir. Nima bo'ldi? Bo'ldi, ketdik. Yaxshi. Qo'ydingmi? Uni shu yerga ustunga qo'ydim. Ajoyib. Menimcha hamma yoq yaxshi ko'rsa kerak ustundan. Bilmadim, endi kechasi ko'rib olamiz. Kechasi ortidan chiqamizmi yoki kel, yana seni bir joyga olib borib kelaman. Okey. Mana qol mashinangga, anarog'i mototsiklingga. Albatta. Xo'sh, qayoqqa? Hozir shu yerdan birdaniga o'ng tarafga, ana bu yerga o'rmonga boramiz va senga qo'riqchini ko'rsataman. Chunki bilasanmi, qo'riqchi kompot yo'qolishidan bir kun avval g'alati mashinani ko'rgan ekan. Keyin esa men borganimda o'lib qolgan ekan. Kim? Mashinami? Yo'q. Ana o'sha qorovul. Okey. Yura qol ko'rsataman uyini. Politsiya aytdiki, bu qanaqadir baxtsiz hodisa deb, afsuski. Tushunarli. Nima deb o'ylaysan, baxtsiz hodisami rostdan yoki uyushtirilganmi? Bilmasam, balki shundaydir, balki unday emasdir. Mana uni, lekin ancha-muncha shinam senga aytsam, yana tabiat qo'ynida, yaxdekkina, ayniqsa yozda. To'g'ri. Xo'sh, lekin to'g'ri. Albatta, yana ikkovimiz uchun. Albatta, axir bu bir kishilik. Xo'sh, yaxshi va bu yerda bolta va non bor ekan. Balki nonni olib ketarmiz. Yo'q, nima qilasan? Mayli. Xo'sh. Bu yerda daftar bor ekan. Olchi, pechka ichida-ya. Hozir ichini o'qib ko'ramiz. Xo'sh. Nima qilishni ham bilmay qoldim. Ular meni sezib qolishdi. Oyna ortidan menga qaradi bittasi. Basharasidan ma'lum edi, yaxshi odam emas. Meni kuzata boshlashdi. Aynan o'shalar ekaniga ishonchim komil emas, ammo baribir qo'rqayapman. Jin ursin. G'alati, balki rostini uni o'ldirishgandir. Shunday bo'lishi mumkin. Lekin buni afsuski bilishni ilojisi yo'q. To'g'ri aytasan, afsus. Yoki agar o'sha mashinadagilarni topishim, lekin bu juda ham ehtimol kam. Mana bu yerda edi o'ligi. Afsus. Bo'ldi, ketdik unda. Okey. Hozir biroz ovqatlana olamiz. Ungacha menimcha ketishib qolsa ham kerak. Eshikni yopib qoldiraymi? Yopib qol. Bo'pti, ketdik. Yur. Nima deb o'ylaysan? Kompot aslida qayoqqa qolgan? Uni o'ldirishganmi yoki balki dam olishga ketgandir? Bilmasam, hamma narsa bo'lishi mumkin. Shoshma, mototsikl qolib ketyapti aytgancha. Men haydasam bo'ladimi? Albatta, bo'la qol. Faqat urib yuborma.
Nimalar deyapsan? Axir men GTAda haydashni o'rganganman. Haydashni GTAda o'rganib, keyin ko'rganda ekan u qizni bosib ketganingni. Bu shunchaki baxt hodisa edi va bor yo'g'i umrbodga oyoqsiz qoldi xolos. Asosiysi tirik qoldi. Bu ham to'g'ri. Agar sal chaproqqa urganimda undan battar bo'lishi mumkin edi. Ha, lekin baribir ham senga mashina berish mumkin emas. Mototsikl ham hech narsa. Senga hatto velosipedni ham ish olib bo'lmaydi. Samokatni ham. Xo'p, bo'ldi. Mayli. Nima qilamiz? Ovqatlanamiz, keyin esa ko'ramiz nima bo'lar ekan. O'zbekistonlik qo'zichoqlar stop. Nima bo'ldi? Jenson, men kuzatib turgandim xolos hojatxonadan. Ha, nima bo'ldi? Mer ketib qoldi. Jenson. Kamerani olish kerak. Hozir. Bo'ldi va bo'la qolgani yozuvni ko'raylikchi. Hozir kel. Jenson yozilmabdi. Yaramas, kamerani yoqmasan hattoki. Shunaqami? Ha, lekin qayerga ketganini ko'rdim. Shu yerdan uyning orqasiga burildi va o'rmon tarafga ketdi. Seni sezib qolmadimi? Yo'q, butalar orasida edim. Bu albatta tushunarli. Boramizmi ortdan? Albatta, yura qol axir topishimiz kerak. Shu tarafgami? Ha, to'g'riga. Lekin u yerda qabriston bor. Qabriston, g'alati, xo'sh. Uni ko'ryapman. Nima? Ana bu yerda, jim. Sekin engash. Xo'p. Qani, ko'rmayapman-ku. Ana bu yerda. Qani? Ko'rdim, Jenson biz tarafga qarayapti. Menimcha sezib qoldi bizni. Jenson. Nima qilamiz? Oldiga boramiz. Okey. Hozir mana olg'a, hujumga, palov uchun. Nima? Sizlarga nima kerak? Nimaga bu yoqqa kelibsiz, yuribsizlar? Biz hamma kirdikorlaringni bilamiz. Kompotni nima qilding yaramas. Nima? Kompot? Men uni hech narsa qilganim yo'q. Jenson buni qara skelet. Qanaqangi skelet? Mana bu yerda skelet va bu qabrni qazib olgan yoki ko'mayotganmikin? Hech narsa, sizlarga aloqasi yo'q. Jenson bechora kompot. Nimalar deyapsan? Kompot bo'lishi mumkin emas axir. Bu darajada chirib ketishi va suyaklarning o'z qolishi. Nima qilding? Biz bilamiz. Ana shu yara kompotni uyga kirishga harakat qilganingdan. Xo'sh. Men hech narsa qilganim yo'q. Unda nimaga buni ochib o'tiribsan qabrni? Sizlarga aloqasi yo'q buni. Ketinglar. Ketamiz, politsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Ajoyib, olib ketishadi yaramasni. Lekin politsiya shart emas edi, hammasini tushuntirib beraman. Yo'q, jinoyatchilar qamoqda bo'lishlari kerak. Qabrda demoqchi edim. Qabrda ham, balki qabrga qoldirib ketarmiz. Axir politsiyaga qo'ng'iroq qilib bo'lding. To'g'ri. Mayli, yura qol. Kel bu yoqqa. Bo'pti, lekin xato qilyapsizlar. Ular hammangizni topishadi. Kimlar? Vaqt kelsa bilib olasizlar. Hamma unda juda ham kech bo'ladi. Pushaymon bo'lasizlar hali. Baqir. Vaysaqchol bo'la qol. Mayli, menga ishonmasligingiz mumkin, ammo vaqt keladi-ku, ko'ramiz o'shanda. Bo'pti, ko'p vaysama. Hozir politsiya keladi va ana o'shanda sen ko'rasan, jinoyatchi iflos. Hammasini videoga olyapman. Kela qol. Uni qayoqqa qamaymiz? Kel kompotni uyga. Rostdan ham o'zi jinoyat qilgan joyda o'zi qolsin va ustidan qulflab qo'yamiz. Xo'sh, mana shu yerga hozir ochaman. Yaxshi, kira qol, yaramas. Bo'l, ker, nimaga o'tiribsan? Lekin mayli, hali ko'rasizlar. Ammo bu juda ham katta xato. Bizga farqi yo'q, bo'la qol. Michael chiq, ana shu yerda o'tirsan. Qilmishlar haqida o'ylab ko'rsin, politsiya kelguncha. Bo'ldi. Sen qarab turmay, jeytilning yoniga borib kerak. Xo'p, mayli. Xo'sh, qarab turasanmi? Albatta. Okey. Xo'sh. Jenson. Yo'q, do'stlar, lekin juda ham g'alati ishlar bo'lib ketyapti. Xo'sh, mayli, jeytil uxlamagan mumkin. Jeytil, shu yerdamisan? Burdan bitib qolgan. Hech qiz yo'q, ochilib ketadi. Mayli, biz merni tutdik. Rostdan ham u shunaqangi yaramas ekan. Undan tashqari senga konserv olib keldim. Rahmat. Va u bilasanmi, qabristonga borib, qabrlarni ochib nimalardir qilayotgan ekan. Xolos juda ham vahimali ishlar bo'lib ketdi. Jenson, politsiya chaqirdinglarmi? Albatta. Aytgancha, bilasan, bir narsa so'ramoqchi edim. Nima so'ramoqchi eding? Deraza siniqki, u yerdan chiqib ketsa nima bo'ladi? Nimaga so'rayapsan? Nega qarab turmading? Jenson, qochib ketishi mumkin, yura qol. Xayolimga kelmabdi. Yo'q, Michael, shuncha aqlli fikrlar chiqib sendan, ya'ni endi mana bu yerda qovun tushirib qo'yding. Bo'lib turadi. Xo'sh. Jenson, yo'q, ichkarida yo'q. Nima? Yo'q ekan. Xo'sh, bu tarafda ham ko'rmayapti. La'nat qochib ketibdi. Uzr. Yo'q, endi nima qilamiz? Jenson, qochib yuborganingni-chi? Yaramas, mana shu yerdan chiqib ketgan.
Nima qilamiz endi, Michael? Bilmasam, balki yoshlarimiz axir politsiya chaqirib qo'ydik. Nima deymiz unga? Bilmadim nima deyishni. Axir video borki, videoni ko'rsatamiz va uni qidiruvga berishadi. Ha do'stlar, like bosinglar, obuna bo'linglar va keyingi qismni kutib qolinglar do'stlar. Biz bu jitilni topishimiz shart. Asosiysi sizlar qo'llab-quvvatlasangiz bo'ldi. Не выливай, но эти люди по нему не выливают. Лети на малую руку, лицо над его убил.